Yillar o'tgan sari kino san'atining rivojlanishi murakkablashib bormoqda. Bu esa o'z-o'zidan kino yaratuvchilar ansambli, yozuvchi, dramaturg, rejissyor, operator, kompozitor, rassom kabi ijodiy jamoadan tinimsiz mehnatni talab etadi. Kinoda rejissyor yetakchi rolni o'ynaydi va oxirgi nuqtani u qo'yadi. Televideniye va teleprokatlar orqali namoyish etilgan filmlarning bahosini esa tomoshabin beradi. Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida kino sirlari. Bugungi suhbatdoshimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, aktyor, kinorejissyor, ustoz san'atkorimiz Isamat aka Ergashev bo'ladilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Isamat aka. Isamat aka, mana sizni ilk aktyorlik va rejissyorlik faoliyatingizda ustozlik qilgan inson bu ustoz san'atkorimiz Latif Fayziyev bo'lgan ekanlar. Latif Fayziyev ham ustozim bo'ladi. Kinoda birinchi bosh rollardan bittasini bergan Natasha xonim degan kino olganlar. Shunda men institut tugatayotgan paytimda shu kinoga taklif qildilar. To'g'ri keldim shekilli. Isamat aka, mana Ali Bobo va 40 qarochi hamda Sevgi afsonasi filmi O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi hamdo'stlik filmlaridagi eng omadli kino loyihalardan biri desak ham bo'ladi. Mana shu filmlarda sizning ham ishtirokingiz bor. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, Sevgi afsonasi filmida Latif Fayziyev betob bo'lganliklari uchun kastingdagi jarayonlar, filmni qaysidir bir joylari siz tomonidan ta'sirga olingan ekan. Latif akam Ali Bobo filmini olgandan keyin betob bo'lib qoldilar, ko'p davolandilar. Keyin Sevgi afsonasi boshlangandan keyin u paytda men ikkinchi rejissyor bo'lib ishlab, ancha tajribali degan nomga ega bo'lib qoldim. Shunda Latif akam, "Samajon" dedi, "mana Hindistondan boshlayapman, birga ishlaymiz uni." "Xo'p, domla, xo'p" dedim. "Nega to'xtab qolding? Biz yo'ldan adashib ketganga o'xshaymiz. Seni mahbubangga olib ekan bu yo'l." "Nimandir mendan yashiryapsan?" "Yo'q, nega endi? Mayli, Jabro, o'zing boraver. Men orqaga qayta qolaman." Aktyorlarni endi hozir kasting deydi, u paytdaligi sinab ko'radigan paytda mikrochanlar keldi, boshqalar keldi. Latif akam o'zi qatnasha olmadi. Davolanganib ketdilar. Menga "Samajon, olavering" dedi. Latif akam juda ishonib topshirib ketdi-da menga. Shu bilan sinovlarni hammasini o'tkazdim. Keldilar, ko'rib, "Iye, montaj qilmayapsiz-ku" dedi. "Men domla, o'zingiz montaj qilishingiz kerak, men mas'ul desam yo'q. Kim bo'lsa shu montaj qiladi" dedi. Shu sinovlarni montajni o'zim qildim. Ana endi ustanni qarang, sharofatli odamligini badiiy kengashga kirganda agar yaxshi bo'lsa ham Samatni maqtaysizlar, yomon bo'lsa ham Samatni urishasizlar. Chunki men davolanayotganda shu bola ishladi deb hammani oldi gapirib, meni bosib osmonga yetib ketdi. Agar shu gap rost bo'lsa, Soniya meni xaloskorim hamda do'stimizga tegish kerak. Qozi. Shunaqa qilib haligi rejissyorlikka qandaydir mahoratlarini o'rgatib, maslahatni berib, shundan keyin sal o'tmasdan o'zim ham keyin rejissyorlikka qo'l urdimda. Sevgi afsonasida men faqat ikkinchi rejissyor bo'lishim kerak edi. Rol o'ynashim kerak emas. Ikkinchi Jabro obrazini ham yaratdingiz. Men o'ynashim kerak emas. Uni hozir mana ajoyib rejissyor bo'lib yetishib Moskvalarda nomi chiqyapti. Janik Fayziyev deyishadi. O'zi Jahongir Fayziyev o'ynash kerak bo'lgan. Uni ustiga haligi Latif akani jiyani Moskvani bitirib kelgan gikki. Lekin haligi hind aktyorini olib kelgandan keyin Darmendrani o'g'lini. U go'dali emasmi? Uni oldida bir kichkina bola bo'lib qoldi. Janik. Keyin nima qilamiz, o'zgartiramiz, u bu deb yuruvdi. U mesh mehr aytgan, mister Isomat o'ynasin dedi. Latif akam menga qaradi, men ko'zimni pastga qaratdim. Demak, u mesh mehr tavsiyasi bilan. Xohishimni bilib qolmasin deb. Keyin shunaqa qilib, ana shu rol menga nasib qilgan ekan. Assalomu alaykum. Xush kelibsan, Jabru.
Qadamingi Hasanot, aziz mehmonimiz bu. Bu yigit do'stimiz zot. Meni o'zimdan shu asrab qolgan edi. Hammamizga ma'lum va mashhur film Temir xotin filmi ham Isamat Ergashev rejissyorligida suratga olingan. Oy, men bu uyda kimman o'zi? Qo'shqormanmi, qo'shqormasmanmi? Qani endi. Bir boshdan gapirishik, kim nima dedi? Muhiddin aka, bu qo'shqor emas, ho'kiz ekan dedilar. O'zingizlar qo'shmasdan gapirgin. Voy, o'zimdan qo'shib nima? Salata nima deyishdi? Haliga raz, duo, zali deyishdi. Zali? Zali. Vizali emas. Vizali. Bildingmi? O'qimagan. Avvalam bor bu Sharof Boshbekovni mahorati. İkincisi Sharof Boshbekovning yonida Mahmud Tuychiyev degan ssenariyimiz bor edi. İki kishi yozgan ssenariyni. Buni menga Murat Rajabov bor-ku, O'zbekiston xalq artisti. Shu aytdi, Samad aka, mana shunaqa narsa bor dedi. O'qib ko'rib, qotib qoldim. Aytdi, "Voy, zo'r narsa-ku," dedim. "Sen faqat men bosh rolda o'ynayman," dedi. "O'ynaysan," dedim. "Yana o'yna, aylik." Ya, olim toynaga o'chirdi, tuppa tuzi aytib turdilar-ku. Ana shu filmda men Murat sen o'ynaysan. Dilaram Egamberdiyev va sen o'ynaysan. Chunki Dilaram Egamberdiyev va shu kindlarga taqlid qilish yaxshi ko'rardi. Hayotda ham. Ondan keyin boshida o'zim o'ynayman deb yuruvdim. Jamshid Zokirov rolida. Keyin menga Jamshid Zokirovni juda biz qalin o'rtog'imiz. Ye ala holim toy. Seni gapirib turdim. Keneyin seni yaxshi ko'rardi deb baraka topdi. O'chib qopti. I? Nega o'chadi? Ko'zi ochiq-u. Ha bu bütün o'zbekni dardin dasturxon qilib o'tirmani bu yerda. Bir hamas endi, bu men 2 soatdan beri blogini almashtirish kerak ekanda. Nima logini? Blogini. Shuna qilib, Jamshid Zokirov u rolga o'tib ketdi. O'ynab kulib oldik-da shu kinoni. Qutug'im suvga. Men uni hech olmasdim. Renglerim oqish sari, men undan kecholmasdim. Demak, filmdagi raqs sahnalarini ham o'zingiz sahnalashtirgan ekansiz. Kimsa, endi men borib ko'rib kelgan odam sahnalashtirmasdan kim sahnalashtiradi? Men ko'rdim, yetta qanaqa qilib qo'yishadi, qanaqa qilib o'ynashadi. Uni sizga hali o'zimizni radioga borib o'sha Bobby'dan, boshqadan, hammasidan qo'shiqlarni olib ketganman. Ovoz rejissyorim yonimda. Biz yetta ham jinnilik qilib o'ynadik-da, endi hali klassik o'yin bo'lgani yo'q. Qancha jinnilik qilsak, shuncha yaxshi tuyuldi o'zimizga ham, xalqqa ham o'sha narsalar ma'qul bo'ldi. पिछले जमाने से ऐसे ही बहाने से लिए और दिए दिल जाते हैं दसाइब उपायतलगी जोर वरतर बोगन मस्कवादन अमीर दांग रखेत कन चुनचु नामन गने कन दसाइब कोई गम मस केन उन्हें स्तुगे गने कन दच्छे स्लुख बोल गन खुश गए थे गन जोए बार Ataylab yozilgan Farroz Zokirov o'zi aytgan qo'shiqni uni bu yoqda turib Jamshid Zokirov dirijorlik qilib turardi. Mana shunday qilganda boshlardi. Hazillaring yoqmas har kimga. Bir gudakka hazillashuvdim. Yuzlarimni qaratdi yerga. Qana ekan bilan mazza qilib ishlaganmiz. Keyin olib kelib kinoni ko'rsatdik, ma'qul bo'ldi. Biz bir seriya kino bo'lishi kerak edi. Ikki seriyaga 4 minutmi, 5 minut yetmayapti-da. Ay, Samanjondan shuni olinglar, ikki seriya qilib chiqarib yuboramiz, dedi.
şaraptayım ya nesane oylab Mahmut Toychiyev bilan kinoni ichida kino olinayotgan sahnani olib keldik nabagan bilan. Kerak bo'lsang o'zim topa olaman. Omon bo'lsinlar. Dop, snyata. Yaxshi nabaka, yaxshi. Qani endi zazani tushib yiqlamiz. Darrov prigotovat qilinglar-chi. Nima bo'ldi bet o'zi? Как тебе, Фархад? Яшимсан? Мне нравится. А вот, оно арчли? Мотор! На боке! Юрин! Еще один выстрел! Ой, билет! Отташиди! И на боке, капот едем! Темир Хатыннан киген, Темир Эркек. Komediyasini ham suratga olgansiz. Menda nima deydi haligi? Xotinlar gapidan chiqqan hangoma degan pyesa qo'yilardi. Voqeasini asos qilib oldik. Bir xil rejissyorlarga qo'shiqchilardan olmaymiz. Endi eslasam o'zim birinchi bo'lib o'sha 91 yilda Yulduz Usmonovani bosh rolga olgan ekanman. Uni ham qiziqda Yulduz Usmonovani mana shu hozir o'tirgan joyimiz bor-ku, bu yer melodiya yozadigan, plastinka yozadigan joy edi. Shu yerda kinoni musiqasini ham shu yerda yozganmiz. Kino studiya yonida bo'lgan uchun bir bo'sh paytimda kelib Farruxlar yozyapti, o'zimga ham qiziqda qanaqa bo'ladi deb. Qarasam zalda Yulduz Usmonov aytayotgan ekan ashulani. Men bu yoqda eshitdim. Keyin kirib Men tanımaydı Yulduz Usmonova. Faruk Zakirov'dan soruyordu, kalay dedi. Ben dedim, Faruk dedim, şu ahırın dedim, ıh, kıp tüketmezse, ıh, kıp tüketse yakışı bozar dedi. Sen ben gavam da kalır, kim eken bu dedi. Yulduz Usmonova keyin yok. Faruk tanıştırdı. Bu dedi, şuna kadar kendini rejissörü dedi. Ha, ondan keyin, ben torundaki ne o mesme olamaz, sen torundaki ne dedim. Siz mana shu filmlardan keyin Ma'ruf va Sharof filmini ham komediya janrida tasvirga olgansiz. Yo'q, oldin Yuzsizni oldim. Shu Yuzsiz kinosining Erkin Komilovni olayotgan paytimda Sharofni o'ynagan Tolib Hojiyev paydo bo'lib qoldi. Shu Sharofni Sharof Ma'ruf ssenariysi bilan men o'ynayman deb aytdim. Yuzsizda o'ynatib ko'rdik kichkina epizodda. Agar o'xshasa ishlaymiz, o'xshamasa ishlamaymiz deb. Yo'q, o'xshadi shekilli, keyin Sharp Marp'ga tushib ketdik. 11 kun Buxoroda syomka qildim, 3 kun Rossiyada. Tugangan kuni uni qo'limdan ketgan, masalan 24 million ketgan bo'lsa, 25 millionga sotib olishdi. Hech shunaqa bo'lmagan. Oblsdagilar yana kelib kopiya iltimos qilishdi, bering deb. Mana shu Navoiy kino teatrimizda 6 oy ketgan ikkala zalda. Bu g'oya birinchidan sharobdan chiqqan, hamma g'oya. Uni biz boyitganmiz. Ha, yurmaysizmi? Aa, yuramiz, bilet bizga poyiz qayon ketadi. Deylik, 10 minglik kostyumi 3 mingga bersa. Yepi. Mana yana piyat. A какие размеры, большие или маленькие? Aa, все размер. Hammasi. Что у них там? Чума, что ли? Buni rangini qara, buni. Buni. Buni pasonini ko'r. Marijon, bir kiyib ko'rsatdim. San buni kiyib ko'chaga yurgin-u. Tali safetli kızları yolunga payandoz bulmasa, man Sibir bulay. Öyle. Evi mi hangini ulay? O bu yurtak o? İbi, başkasını al kane. Bana bunu ol. İyi. Vay, çıkıcı materyalden vurup kaptı da. Ada bursun. Yo yenge, ben bildim. Rasiyaga ben kurgan. Bu o'liklarga kiygizadigan kostyum. Men Tojikistonda syomka qilyapman. Bu yerda hali Mehratdan chayni sinovlari ketyapti. Nabakam telefon qilyapti menga. Tez yetib keling. Gaplashdik, siz sinov qiladi Anvarga. Men nima debman? Nabaka 2 kunlik syomka qolish kun tugatib, keyin bora qolay. Sen jinnimisiz? Bitti kutu oturadı biz sizi dedi. 45 minut samolette uçadırken yani. Uçup geldim. Ertesi kirli darrov grimxonaga olib kirib, kiyimlerini kiygizip, yoldaşı gelip, tak, da karadı da. Çarşını atta şeyler dedi.
Mit o yıldızka. O yıldızka. Yani yaş paytımız ha. Çaçı yok. Kelleki kızla karaydı mı? Yani şunu düşünmeydi. Bu kararı yürüme ettim. Ya karakıp çazıyorum hemen. Desem ne karaptım. Ahmak deyip gitti. Ha ola vur piştiğin degen yeken o ben düşünmem ben. Ki ne bakayım ki dedi. Bıldı ateşe vereyim dedi. Ateşedim. Hem de ki yani ki böyle yapıştırıp neken buluştu. Gremi öğrettik ki Samet Can dedi. 5-6 gün neken dedi siyomge başladı. Böyle koy varayım dedi. Başladı boya bir yüreğimiz. Kendi özür ki dedi. Ha şu böyle şundan koyayım. Ne aldım böyle olsun içerdim ki ne oga. Mihrat'tan şey anda böyle o değil mi? Agar Farhodning shirin bo'lsa majnunlarni laylosi nasib bo'lmuş. Menga gulshan aro gullarning ranosi. Kimki o'tgan kunlarni merotdan cho'yanni o'qigan bo'lsa, biri o'zini Otabek deb qiyos qiladi, biri o'zini Anvar deb qiyos qiladi. Men ham bir umr o'zimni Anvar deb qiyos qilardim. Shuning uchun menga bu rolni o'ynash oson bo'ldi. Uning ustiga yonimda ustozlarim, Olim Xo'jayev, Nabrahimov, Yo'ldosh Azamov. Bularning yordami, bular endi ularning yoshi, ana ularning yoshiga to'g'ri kelardi-da. Shuning uchun ko'p narsada o'g'lim bunday qiling, bunday qiling deb qo'yardi. Ana Razaxamrayev ham juda ko'p maslahat berardi-da. Shularga endi biz endi oh, bosh rolni o'ynayapmiz deb ularning maslahatlarini bunday qilmasdik. Jon-jon deb eshitardik domlarning gaplarini. Hozir İkide televizyonda kinoda oynayıp koysa salam birime ötüp getirdi. Ne inleme yapıp İsmail'e. Bol adı bunda kalsın yani. Korma kendini, korkanı kursun deydi. Hazırda o seriali, o şey, teleserialda rol oynayalım gizini bildik. Bana şu filmdeki obraz ingiz. Bizi kıyan hata oyumuz ya, bizi çün kıyan hata uçun ballar, navarlar cevap veriş giremez. Bunların uzun hayatı var. Degan bir yaxshi mavzu bor ekan, shuning uchun men rozi bo'ldim. Isomat aka, mana sizni ijod kartotekangizni ko'rsatsangiz, demak hamma janrda faoliyat yuritgansiz. Yo'q, endi nimaga bitta savol bermayapsizmi, hayronman. Qaysi savol? Begona bahor nega yo'q? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha qizim, tashqarida siz Sanjar kutib turibdi-ku, bora qoling, bora qoling. Xayr, dadajon. Xotina. Hiç aklın kirmadı, kirmadı ya. O yan bir oğlu farzandı ki o. Birinciden bu... ...beni şagırdım. Kolunda Asen bu işleken, ikinci rejissör bu işleken... ...İbrahim Rasulov... ...olargen buldu. Başıdan beni... ...badi rahbar kıvaldılar. Badi rahbar bugün de ki hem mandası ki aralaşka hakkın var. Kayırdandır kesek, onda... Rolga tushadigan yigitlarning rasmini qo'yib qo'yibdi, ichida Anvar Sobirov ham bor. Men ko'rib chiqdimmi? Yoqdi. Yaxshi bola ekan dedim, kirib ketdim kabinetga. Bir malda endi shu paytda ham bor ekan shunaqa bo'lib, biz yugurib kirib, "Samadaga qo'shiqchilarni olmayman" dedingiz-ku. Bu ola qo'shiqchi dedi. Men qo'shiqini eshitmagan ekanman uni-da. Bilardim akasining yonida doirachalardi. Suydi yurak, kuydi dil. Gözüm yaşlap kalamam. Başkasını topar mısın? Koş çıkmasın dedim. Bir malda eşik takılar Anvar kırıp geldi. Mümkün mü usta dedi keyin dedi. Sen ne gel dedi? Mani dadan dedi. Ağabek'ten keyin dedi. Bir dibek, tur dibek deyip uykaş kılıp koymazdan ismimi Anvar koydu. Madem, ama hayırda böyle bir derek neyi onları degenle. Sizi Anvar rolünüzü tomaşa kılıp havas kılıp bana Anvar koygen dedi. Oy neysen dedim derim. Şuna ki başladık. İbrahim'a şimdi ustası bugün de ki ben aldığımda uyan bu diyor muydu da? Kim bir kaydı İbrahim dedi buna kabaz. İrteki İslamat abi ergen ki inandısını mı buladı? Kan gelin motor stopladı. Sana itazan dedim. Ha şuna kılıp bana bir tekrar kino bulup kaldı. Kim
kimdir aktyorlik faoliyatini tugatib, to'liq rejissyorlik yoki rejissyorlik faoliyatini tugatib, to'liq aktyorlik faoliyatini davom ettiradi. Mabodo sizda tanlash huquqi bo'lganda, qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Albatta, ikkovini. Mana tarixiy kinolar chiqaryapti-da. Juda yaxshi bo'lyapti. O yaxshi kino, yomon kino, u to'g'ri gap ketmayapti. Tarixiy kinolarimiz chiqyapti, Xudoga shukr. Kim bilet olib kirib ko'ryapti? Endi kinoni olgandan keyin uni ko'rishni hamchi ta'mirlab qo'yish kerak. Shu kinoni dedim, yo rejissyori, yo aktyori, shu kinoga bor aloqa odam, aloqasi bor odam kinoni olib borib, maktabga kirib, gaplashib, shu bolalarni 2 ta 3 ta klassiga yig'ib tarix to'g'risida gapirib berib, kinoni ko'rsatib, keyin savol javob qiladigan bo'lsa, bolalarni ongida qoladi bu. Televizorda beryapti, juda yaxshi. Eng hali kerak joyga kelganda, dadasi qizim yo o'g'lim, choy qaynab ketdi, damla deydi. Qizi yo'q, yo'q, anani ko'rib olay demaydi. Chiqib ketadi damlagani. Endi kinoteatrga o'rgatish kerak edi tomoshabinlarni. Qanaqa bo'lardi kinoteatrlar, vay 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 vay. Shunday kinolar qilish kerakki, vay ana u kino chiqibdi, men borib ko'rishim kerak deb kinoteatrga kelsin. Shuning uchun men hozir ssenariy ustida ishlayapman. Hali qarganim yo'q, kino olish niyatlarim bor. Bittasi endi nomini aytsa darrov anaqa qo'rishadi. O'zbekcha Zita Gita degan kino olmoqchiman. Ikkinchisi hozir bir ajoyib yozuvchi bolamiz bor. Nuriddin Ismoilov degan. O'shani o'limga mahkum etilganlar degan kitobi bor. Bizning mustaqilligimiz to'g'risida. Ham o'zbek razvedchiki to'g'risida. Ana shuni ko'p seriyali televizion kino qilmoqchiman. Sizga minnatdorchilik bildiramiz. Ijodlaringizga omad tilaymiz. Yoshlarimizga shuni aytmoqchiman. Bir joyda uchrashuv bo'ldi-da. Uchrashuvdan keyin savol javob qilamizmi? Bitta savol beryapti. Mana bu kichkina eshikdan deydi. Ana katta ekranni qanaqa olib kirdingiz deydi. Shu darajada katta ekranda kino ko'rmagan. Shuning uchun hozirgi yoshlarimizga aytganman, telefondan boshqa katta ekranlar ham bor. Katta ekranda kino ko'ringlar demoqchiman. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni aktyor, rejissyor, ustoz san'atkorimiz Isomat Ergashev bo'ldilar. Yoshlar telekanalida, kino sirlarida ko'rishguncha omon bo'ling.